سلام خانم اگه مکتب مزه مکتب پتلر من چاوز کوچلی دیس گشت مکتب دارلار خانم اگه سلام علیکم یه نبر بار حرمت لیوب نشلر بگن من اشون مکتب تو اول داده جویلش که مغازین اشون تزور کوارتی رامز بار یشیگلر آچلگان خطر است که به دوم مز برند چیتاج دار مغازین خلیگان دکورس آت بودین بگن که مازلم سمرخان شهر سعدیان خدوده کوچلی کیچراغ مغازین سوره شد بزدن بگن سیزلرگه آنشون دکیچراغ تایور مغازین کورس دام ساتوده جدیم زودلیم ساتلا asosiysi shokolad narxda. Narxlar har doimgidek video oxirida. Bu 63-chi maktabda oldida joylashgan Novostroyka bo'ladi. Birinchi etajlari magazin qilingan. Bugun sizlarga 56 metr kvadratlik magazinni ko'rsatib beramiz. 2 xona. Shuni olib magazinni ochish kerak. Ofismi, magazinmi, stomatologiyamiz, go'zallik salonimi farqi yo'q. Lube biznesga to'g'ri keladi. Mana bizning magazinimiz. Demak, bu ko'chani yana bir tushuntirib o'taman. Shundoq, bu yo'q 63-chi maktab, yonida detsad bor. A bu yo'qi shundoq Sagdiana 4-chi raddomdan kirib kelish bo'ladi. Hozir ichkariga kiramiz, remont qilingan, tayyor olib ishlatish kerak. Bu yerga zinalar qilingan, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Podiz tomonidan ham kirsak bo'ladi, bu ko'cha tomonidan eshik ochilgan. Mana bu yerdan ham yana bitta eshik ochib qo'ysa bo'ladi, ya'ni ikkiga bo'lib ishlatsa ham bo'ladi buni. Qani, bismillohir rohmanir rohim. 56 metr kvadrat yangi dom, g'ishlik dom bo'ladi. Kadastr hujjatlari bor. Remont qilingan, to'liq remontdan chiqqan. Laminat, devorlar aboyda. Ventilyatsiya tizimlari ham qilingan. Patologlar shaklda. Yaxshi MDF eshiklar qo'yilgan. Xo'p. Uyimiz aslida 2 xona bo'ladi. Buni agar magazin emas, yashash sifatida olsangiz ham bo'laveradi. Farqi yo'q, kimga qanday bo'lsa. Xohlaganlar bitta xonasini mana ofis qilib, qolganiga yashasa ham bo'laveradi. Bu yerda men kattagina zal joylashgan. Bu yer ham juda ham chiroyli remont qilingan, jalyuzli pardalari bor. To'liq ta'mirdan chiqqan. Shuni olib ishlatish kerak yoki yashash kerak. Yashashga ham to'g'ri kelaveradi. Dokumenti jiloy qilingan o'rtoqlar, ne jiloy emas, jiloy. Mana bu spalni manimcha. Bu spalni bo'ladi yoki oshxona qilsangiz bo'ladi, juda ham katta xonalarimiz. Hamma xonamiz chiroyli aboylar bilan ta'mirdan chiqarilgan ekan. Sanuzelini bitta ko'rsatamiz. Demak, bu yerlar polnasa kafilda, hozir bu yerda hech kim yashamaydi. Suvi ochiqmi, yopiqmi? Yo, yo'q qo'ygan ekan. Suvlari bor. Gaz, suv, svet, hamma narsa qilingan. Bu yog'i podizdan kirib kelaverish bo'ladi. Podizdan kirish eshigi va podizimizda bu tomonda mahalla ham joylashgan. Xo'p, keling. Bu uyimizga 43000 dollar pul so'ralyapti, ya'ni kelishtirib beriladi, naqdga sotiladi. Agar kimga qiziq bo'lsa, tezda telefon qilamiz. Magazinga juda ham zo'r keladi. Xohlang magazin qiling, xohlang olib arendaga berib qo'ying. Xohlang o'zingiz ishlating yoki bitta xonasini, mana shu ikkita xonasini berib, bitta xonasiga yashasa ham bo'lar ekan. Xullas, biznes uchun juda ham zo'r, yashash uchun ham juda ham zo'r. Kimga qanday bo'lsa. Sagdiana hududi 63-chi maktab, mo'ljal bo'lyapti. Shundoq maktab turuprasi joylashgan. 43000 dollardan kelishtirib beriladi. Qiziqqanlar ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Hammaga rahmat. Sog' va salomat bo'ling.